Kim ashaddiy Nuri studiya kanalini kuzatib borayotgan musofir elida yurgan aziz vatandoshlar. Trani o'z egasiga topshirmoqdamiz. Xudo qilsa bomba qilib olib beramiz. Kimga beramiz endi bu kimni? Qani o'yin haqqoning deganlar qarsak chaqiringlar. Shafoy kelgan zumzor yarashamoq. Shuning uchun tez deb o'ylab turinglar. Hurmatli o'yinchilar. Ойнаңлар, ютыңлар, газыны басыңлар. Газыны басыңлар.